İşiron qilaman, roza tutsam sheriklarim rozani qiynab bo'lmaydi deyishyapti. Bekorlarda aytdi shu o'rtoqlaringiz. O'zi boshqacha javob bor edi-yu, endi bitta to'g'ri kelmaydi. Qiynalish kerak edi, maza qilib qiynalish kerak roza tutgan odam. Ro'zadorda sharti ro'zadan avval qilayotgan hamma ishini to'xtatmaydi, dababkasiga ocharchilikni qo'shadi. Qiynalsin ro'zador odam. Chanqab och qolsin, to'g'ri, yiqiladigan darajada bo'lsa makruh bo'lib qoladi-yu. Shu asrdan keyin bir chiyillagan ovoz chiqish kerak bizda. Shuni ro'za deydim. U kansani tayda yotib olib, uni desa bir oy ishlamayman. U nimasi u ro'za uni? Ro'zadagi ko'zlangan maqsad och qolib, ani ochlarni tushunib sal ihson qilib yur degan ma'nodagi bitta hikmati bor buni. O'z hikmati ko'p-ku. Bu hech qachon roza qiynalmaydi. Biz qiynalamiz. Ro'zasiz nimasi qiynaladi? O'sha sheriklaringizga ayting, o'zi tutmaganga yarasha aralashmasin.